assalomu alaykum mening ismim zilola men ham yuragimga eng yaqin bo'lgan insonimdan sevganimdan ming ming bora kechirim so'rayman bilasizmi biz juda baxtli edik Bizning baxtimiz unashtiruvdan keyin zagsdan o'tar vaqtimiz meditsina ko'rigida o'z nihoyasiga yetdi ularni davosiz bo'lgan kasalliklari sabab meni uyimdagilar unga berishmadi o'zim emas ular xohlashmadi buni iloji yo'q edi hayotimda hatto hayol qilib ko'rmagan voqealar bo sodir bo'ldi ha bu hayot men ularni mana shu qiyin vaqtda tashlab ketganim uchun vijdonim qiynaladi ularga o'xshaganini qayta uchrata olmasligimdan qo'rqaman bu ishim uchun ular meni kechirsinlar buni chin yuragimdan so'rab qolardim ularni nima bo'lganda ham yaxshi ko'raman ular yaxshi inson men bu ishni to'g'ri qildimmi yo'qmi haligacha bilmayman bu hayot bu sinov meni kechiring